Bismillahirrahmanirrahim. Demek bahsul fi'il, fi'il bahsi. Kelime ne çıksın bölündü, çıksın gibi bölündü. İsim fi'il harfi ya doğru. İsim ne bildik? Yalnız turgen de manu angiletedi, zamanı da alalet kılmaydı. Fi'il ise yalnız turgen de hem manası bölüldü, hem zamanı da alalet kılıp duradı. Harf de hiç nemesi yok. Yani yalnız turgen de manu vermeydi. Hop, fi'il bahsi mücerred ve mezid. Mücerred degeni kelimenin asli harfler hamas uzunik. Mazid degani kalimaning asli harfiga chetdan qo'shilgan degani. Mujarrad fe'li deb asl harflardangina yasalgan fe'lga aytiladi. Masalan, kataba yozdi. Bu mujarrad fe'l deyiladi. Fe'lning asl harflari 3 ta yoki 4 ta bo'ladi. Kataba yoki dahroja, to'g'rimi? 3 asl harfdangina yasalgan fe'lga silosiy mujarrad mana. 4 ta asl harfdangina yasalgan fe'lga ruboiy mujarrad deyiladi. Silosiy mujarrad 3 vazında keledi. Fahime fa'ile, hasuna fa'ule, kharaca fa'ale, kebe. Oza 6 da bab var, silasi mücerredde. Canahtı da alıp da belirgen. Rubai mücerred yalgız bir vazında keledi. Fa'ale, dahraca, kebe. Çünenliye, silasi mücerred diyeni, kelimenin asli 3 da harfige çetten koşulmegen. Rubai mücerred diyeni, kelimenin asli 4 da harfige çetten harf koşulmegen diyeni. Xo'p, mazid fe'li deb fe'lning asl harflar ustiga chetdan harflar qo'shilgan fe'lga aytiladi. Fe'lning asl harfi 3 ta bo'lib, shuning ustiga chetdan harf qo'shilsa, unga sulosiy mazid deyiladi. Ya'ni 3 ta harfga harf qo'shilsa, sulosiy mazid, ya'ni qo'shimchali uchlik degani. Sodda qilib aytadigan bo'lsak, asl harfi 4 ta bo'lib, uning ustiga harf orttirilsa, ruboiy mazid deyiladi. Ya'ni qo'shimchali to'rtlik degani. Sulosiy mazid 12 vaznda keladi. Mana af'ala, fa'ala, fa'ala, infa'ala, ifta'ala, if'alla. Bu yerda nechta bo'ldi? 1 2 3 4 5 6 ta. Pastda tafa'ala, tafa'ala, if'alla, istaf'ala, if'awwala, if'awwala. Tushunali? Pastda endi fe'llarni misolini berib qo'yganlar. 16-mash quyidagi fe'llardan mujarratlarning ostiga bir chiziq, mazidlarning ostiga ikki chiziq chizib ajrating yoki ikki ustun qilamiz. Silosiy mujarrat chap tomonga silosiy mazid qilamiz. Ta'allama ta'lim oldi degani. O'zi aslida alima bo'lgan, keyin mana qo'shildi. Silosiy mazid alima mana silosiy mujarrat kasaba kasb qildi sulosiy mujarrad ikkita saba bu sulosiy mazid allama sulosiy mazid sabaqa sulosiy mazid sabaqa sulosiy mujarrad zahaba sulosiy mujarrad azhaba sulosiy mazid istafhama sulosiy mazid fahima sulosiy mujarrad jahila sulosiy mujarrad tajahala sulosiy mazid kalimaning asli harflarini bilib olsak chetdan qo'shilgan harflarni bilamiz o'zi chetdan qo'shilgan harf 10 ta bo'ladi. Adashmasam. Sa'altumuni yoki al-yawma tansahu jumlasida tashkil topgan shu. In kasara silosiy mazid. Kasara silosiy mujarrad. Taza'za bu yerda ruboiy mazid. Za'za mana ruboiy mujarrad. Xoshuna silosiy mujarrad, ixshawshana silosiy mazid. Hadiba سلاسی مجرد احده و ده به سلاسی مزید اسفر را سلاسی مزید بو اوزه سلاسی مجرد سلاسی مزید روبای مجرد روبای مزید نه جدول بار اونو یادله بالشنس کرک شو کتاب نه آخر ده بیرلگن برسه کرک اگر بیرلمگن برسه جناخ طالب ده بار خب 17 مشق قویده گی فیلردن سلاسی مجردلرنین استگه بر رقمه Sulosiy mazidlarning ustiga 2 raqami, ruboiy mazidlarning ustiga 3 raqamini qo'ying hamda vaznlarini yozing. Istama'a bu yerda sulosiy mazid bo'ladi. Shunda ifta'ala bo'ladi. Tajahala tafa'ala sulosiy mazid. Takabbara tafa'ala sulosiy mazid. Jahila fa'ila sulosiy mujarrad. Taqahqara tafa'ala ruboiy mazid. Sami'a fa'ila sulosiy mujarrad. Tekelleme, tefa'ale, sulasi mazid, ihranceme, if'anlele, bu rubai mazid. Azzame, fa'ale, sulasi mazid, katebe, sulasi mazid, fa'ale bolet.
كتب فعل ثلاثي مجرد إقعا سسا إفعا للا بويردا رباعي مزيد إبيض إفعل ثلاثي مزيد انطلق إنفعل ثلاثي مزيد تبعثر تفعلل رباعي مزيد تسلسل تفعلل رباعي مزيد كمل فعل ثلاثي مجرد ديمك بونجا درس شندن إبارة إكن والله أعلم بالصواب.